Rengi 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 kalemler mi? Kalemler mi? Masakını bırasıp cizamız. Ama mı? Gemelek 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 renkler. Bahçamız. Biz böyle doyum o. Donum o mu mu? Salam aziz balacanlar. Sizlerle konuşurkenimden bugün bagoyatı kursamman. Men hazır yardımcım Momomo'nu sahneye taklif kılaman. Momomo! Momomo! Hayırdır yürüsün? Şeyin mi buldu? Kim ağrı yaptı mı? Bunday hallerde albatta doktorga borish gerek. Kork yapsana, doktorga borishdan hech qachon qo'rqmaslik gerek. Bormaysan. Hoppa Qaysari. Hozir bolajonlar bilan birgalikda bir multfilm tomosha qilamiz. Xulosani o'zing chiqarasan. Marhamat. Bilasanmi, olov? Men ham apelsinni bo'yay olaman. Lekin sen bananni bo'yay olmaysan. Men bananni bo'yay olmasligim aniq. Lekin sen ham apelsinni bo'yay olmaysan, sariq voy. Nima? Mana, qara. Do'stlar, kimga sariq apelsin kerak bo'lsa, bu yoqqa kelinglar. Ye, sariq. Men ham daraxtimni bo'yab bersang-chi, a? Sarı, rangingga mos ish qilsang-chi. Hozir ko'rasizlar. Ana. Ana. Ha, endi to'q sariq bo'ldi. Botir bro. Bo'yasin. Ey, qog'ozingiz bo'rasan. Hozir biron yerini mayib qilasan-ku. Voy, voy, ana yirtdi. Voy, menga nima bo'ldi? Mana bu nima? Endi nima qilaman? Voy, o'yinda chiza olmaydimi? Zudlik bilan, tez yordamga qo'ng'iroq qilish kerak. Nima? Yo'q, men doktordan qo'rqaman. To'xtanglar. Meni buvam doktor bo'lganlar. Men bilaman nima qilishni. Endi qanday chizaman? Sariq voy doktorga bora qolaylik. Tezda tuzalib olarding. Yana mazza qilib birgalikda surat chizardik. Ha? Yo'q, bormayman. Unda chi xohlasang, doktorning o'zi keladi. Yo'q. Men doktor. Yo'q. Do'konga borib kelay demoqchiman. Qara, qancha bo'yalmagan suratlaring bor ekan. Eng katta orzuing mana bu katta makijo'xori suratlarini yorqin sariq rangga bo'yash edi-ku. To'g'rimi, sariq? Ha. Chaqiraveraymi doktorni? Yo'q. Do'stlar, sariqni bir amallab doktorga olib borishga ko'ndirishimiz kerak. Doktor so'zini eshitishi bilan yig'layapti. Qanday qilib ko'ndiramiz? Menda bir reja bor. Agar amalga oshsa, uni o'zi doktorga boraman deydi. Yashil! Ey, jigar! Olov! O, sariq! Haligi, nimani gaplashyapsizlar? Biz seni qanday qilib doktor? Biz juda bir katta san'at asarini sariq rangsiz qanday chizishni maslahatlashyapmiz. Iye. Nega endi mensiz? Chunki sen hozir betobsan, chizolmaysan-ku. Nega chizolmas ekanman?
ko'rsatib qo'yaman. Chizaman. Albatta chiza olaman. Qani, bir ko'raylik-chi. Xafa bo'lma, Sariq. Sen bilan birga hali juda katta asarlar chizamiz. Doktorga borganingdan keyin. Hozircha esa biz chizadigan asarni mazza qilib tomosha qilib tur. Asarimizning nomi Rang-barang Makka Johori. Voy, nima? Qani olov, o'zingdan bo'lsin. Qizil, endi seni gali. Yashil, bo'yash navbati seniki. Ha, bo'yaylar. Axir Johori sariq bo'lmaydi-ku. Oxirgisini menga qoldiring. Qara sariq. Yoqdimi? Bo'ldi, qizil. Chaqir doktoringni. Do-do-do! Come on! Do-do-do-do-do! Do-do-do-do! Yo! Do-do-do-do-do! Do-do-do! So-do-do-do-do! Doktordan qo'rqmayman. Ular bo'lmaganida men yana avvalgidek chiza olmagan bo'lardim. Bundan buyon qo'pol harakatlar qilmaysan deb umid qilamiz. Albatta, sog'ligini qanchalik muhim ekanini tushunib yetdim. Endi faqat rangimga mos suratlarni chizaman. La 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 la. Ana shunday. Xo'sh, Sariq, rang-barang Johorni nima qilamiz endi? Shundayligicha qolaversin. Sizlardan menga esdalik bo'ladi. Bu esa sendan bizga esdalik bo'lib qoladi. Bolajon, aslo unutma. Kasalini yashirsang, ismasi oshkor qiladi degan gap bor. O'zingiz guvohi bo'ldingiz. Sariqboy xatosini tushunib yetdi. Va zudlik bilan shifokorga bordi. Bolajon, men paytdan qo'rqib, momomoni ham shifokorga olib boraman. Momomo, shiqali ham og'riyaptimi? Bu aniq. Xo'sh, doktorga boramizmi? Barakalla. Qani ketdik, momomo?